Америкада президентлік үшін күраш ұзақ, қымбат ва мұрайкабыр жарайон. Номзодке 100 миллион долларге түшеді. Албатта жарайонның ашқары ва масулиятли кечіні тамылаушы қонулар бар. Qo'shma Shtatlardagi eng qimmat uy Gollivud yoki Manhattanda emas, balki Washingtonda joylashgan. Pensilvaniya shoh ko'chasidagi 1600-chi uy. Oq uy manzili bu. 2008-yilda bu yerga ko'chib kirgan Barak Obama prezidentlik poygasiga 750 million dollar sarflagan edi. Nomzodlar saylovoldi kampaniyasi uchun mablag' topishi kerak. 1992-yilda saylovga respublikachilar va demokratlar 135 million dollar sarflagan edi. 2008-yilgi prezidentlik poygasida 1.7 milliard dollarga tushdi. Xo'sh, bu pul qayerdan keladi? Ularni nomzodlarga kim beradi? Tahlilchi Brian Darling mablag' qanday sarflanishini shunday tushuntiradi. Radio va televideniyada siyosiy reklama millionlab dollarga tushadi. Nomzodlarning mamlakat bo'ylab targ'ibot ishlari olib borishi ham katta mablag' talab qiladi. Nomzodlar har kuni omma bilan uchrashadi, turli tadbirlar tashkil etadi. Bu katta pul. 1970-yillarda Kongress Federal saylov komissiyasi degan maxsus agentlik tuzgan. Uning vazifasi nomzodlar mablag'ni qayerdan olayotganini kuzatish va jarayonning oshkora o'tishini ta'minlash. Komissiya rahbari Cynthia Bowerley. Everything that campaigns and nomzodlar va partiyalar nimaki qilmasin, komissiya bundan xabardor. Ma'lumot darhol internet sahifamizda chop etiladi. Jamoatchilik bilishi kerak. Qonunlarga ko'ra, nomzod uchun pul ajratmoqchi bo'lsangiz, shaxsan o'z nomingizdan 2500 dollar, tashkilot nomidan 5000 dollar berishingiz mumkin. Yirik korporatsiyalar va kasaba uyushmalariga jiddiy cheklovlar qo'yilgan. Kim qancha berayotgan haqida muntazam axborot berib boriladi. Kongress shuningdek nomzod uchun byudjetdan mablag' ajratish tizimini ham ishlab chiqqan, lekin da'vogarlar unga uncha qiziqmaydi, chunki moliya cheklangan va ortiqcha pul jamg'ara olmaysiz. Nomzodlar odatda bu tizimni rad etadi. Washingtondan Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi. Eslatib o'tamiz, bizni dunyo bo'ylab parabolik antenna orqali tomosha qilishadi. Aziasat 3 tizimi Sit to'lqini 340 kanalda. Texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglasangiz bo'ladi. Xotibir sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida esa jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Qirg'iziston janubida bizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qiling. Bishkekda esa bizni Almaz FM da har kuni kech 11:00 da tinglang. Afg'onistonda esa Samangonda Shaharvand FM 87.8 to'lqin aradamiz jonli tarzda har kuni kech 7:30 da. uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio va video reportajlar bilan tanishasiz. Dasturimiz davomida esa sizni qator qiziqarli reportajlar kutmoqda.